chorvadorlarni orzusi endi ushaldi nima uchun deysizmi hozir sizlarga buni ko'rsatib o'tib ketamiz biz bugun yoz yovonga kelib sizlarga optim narxlarda sotuvchi va qirg'iziston shves parodalarini ko'rsatib o'tmoqchimiz qirg'iziston shves parodalari bu haqida ko'pchilik biladi bilmaganlar uchun bitta sizlarga aytib o'tib ketaman bular ham go'sht yo'nalishida va bolani ham tez beradi sutijiccha kamroq beradi lekin buyog'ida ular ko'proq go'shtga va bola berish bilan shug'ullanadi nima uchun chorvadorlarni orzusi ushlandi dedim sababiki mana bunda xo'nojin yoki bo'g'oz chiqib qolishi ham mumkin mana shularni hozir sotuvga e'lon qilingan biz sizlarga hozir bularni hammasini ko'rsatib narx navolar bilan tanishtiramiz qolganini videoni davomida to'liq oxirigacha ko'rsangiz tushuna olishingiz mumkin bo'ladi va mol qilib bo'lganlarga mana sizlarga oqquloq oq tumshuq shveysparvodalar qani ketdik boshladik bu videoni ko'rib turib layk like bosmagan ishonaolinglar mana bunaqangisi juda yam kamdan kam keladi qani aka chiqaring bu gxunochinchalarimiz rosa mana bir ikki oydan keyin qochuvga tayyor bo'lishadi yaqinda bug'doy sezonlari boshlanganda mana shu mollarga uje talab boshlanadi sababiki ujе bular mana qaranglar oyoq qo'llari tanalari endi bular qishni chiqardi mana shu holatda chiroyli chiqqan va mana oqquloq oqtumshuq ushbu shveslarni sizlar mana sotuvlar e'lon qilingan ho'p bularni echia endi tanlab olish imkoniyati bor chunki variantlar juda ko'p ho'p har birini shoqi bor bu yerda hozir nechta rashan aka assalomu alaykum buyetta assalomu alaykum hozir yaxshi kelib oldingizmi ha rahmat shveslarni ham yomonidan olib kelibsizu ha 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 oqquloqlar ana ana chiroyli chiroylisitda oa qolib ketib qoldi aha Bitta yerda soni ellik bitta Aha, 50 bitta naryog'ida yigirma bitta naryog'ida yigirma bitta Xo'p, ushbu vec e, bularni e, bo'g'ozlari ham i̇şte bormi aka ichida ichida bo'g'ozlari ya, ham chiqib qolyapti aha ichidan chiqib qolyapti Xo'p, bular o'sha hali yetuklik davriga yetib keldi-da, to'g'rimi keldi ha bir ikki oy boqib turib aha e, yaxshilab yemlab chiroyli qilsa mana bunaqaga to'g'ri kelib qoladida anaqa bug'doy sezonga bug'doy o'rilganda ko'p mollar aksariyat mollar qochadi ana shu ana shu paytga to'g'ri kelib qoladi ho'p bularni ko'radigan bo'lsangiz bu bo'ylari ham juda zo'r mollarni qishdan chiqqan menimcha mana shu homiladorga o'xshayaptida qarang o'zi yoshu ili buqataloq ili homilador buqataloq ham bo'lishi mumkin bo'ladi bo'lishi mumkin ho'p bularda mana mana oqichilarni xaridori juda yam ko'p bo'ladi man qaranglar suvga tushib olib o qila vaqtim chqsh rosa chiroyli mollar yelinlarni ko'ryapsizmi oq yelin bo'ladi bular mana shunaqangi bir chiroylilar kirib keldiohlasa maqsad naslchilikni sal ko'paytirishha odamlarni uyida bo'lsin demak bu yerda asosan mana yani, mol qilib olaman deganlarga bundan buyog'iga dalalar boshlandi va bemalol siz endi biyetta ikkita olaman deganlar ham bemalol kelishaversin a ha kelaveradiel keliaveradi bemalol buyog'iga os deysizmi xunojin deysizmi ana bor xudo xohlasa qirg'izistonni og'zidan kelgan toza originallaridan mana asli bunday olib qaraydigan bo'lsak qirg'iziston shveslari bo'lmagan lekin shveslar bu moslashganligi uchun juda judayam zo'r chiqqan misol uchun черный посаi уkрaиnский черный песо deyiladi sababiki u yerda zo'r ommalashgan va iqlimiga zo'r moslashganligi uchun mana sizlarga hozir bunga agar bitta semental qo'shib qo'yilsami man shu xonajinni olib kelishni xayolimga keltirmagandim ha bitta toshkentlik akaxonimiz katta tashkilotniki o'shalar zakaz berishadi shuyoqa заготовка qilib berdik an shundan keyin ishqim boshqacha bo'lib qoldi ishiiz boshqacha bo'lib tez suvlanar ekan keyin ular limuzin anaqa paroda qo'yishar ekan semental aytgandekea yaxshi paroda qo'yib nima qilar ekan bular aziatskiy paroda bo'lganligi uchun semirish go'sht yo'nalishiga ham yaxshi ekan go'sht yo'nalishiga ham yasi ana shu inson sababchi man ko'zim ochildi katta shularni olib kelishda nima qildim endi odamlar kelib olib ketishyapti reklama qilmasam bo'lmaydi deganiga nima bizda bilsangiz naslchilikda уже mollar e, bolasi onasini qochirib boshqa bo'lib nasl buzilib bo'ldida hmm. mollar deb qo'yamiz jaydari mollarimiz juda yam e, nasli oji orqaga qaytib bo'ldi shuning uchun yangi mol zotlaridan qo'shishlikni talab qilamiz ho'p bunimizni ellik bittamizni narxini optim holatida donaga nechi puldan nechi pulgacha aytamiz aka buyer qarang hammasi raznida ha, bu yerda yerdaoi karay... yo'q Bu buorqalarini qarang mana kichikroq bo'lsa ham sifati zo'r bu yerda hoji aka yetti million ikki yuz mingdan o'n milliongacha bor yetti million ikki yuz ming so'mdan o'n million o'n milliongacha bor ab yanakelishtirib berilaveradi qarab ha tushunarli u haligi tanlashingizga qarab turib kelishtirib chiroyli qiliblar charchovida bor mollarni vaksinalar qilib qo'ydim hammasini qon quyish nimasini juda yam esizda bo'lsa gibrid mollarn chiqarganizchgno'shani ham odamlar bir ko'risa agar youtubega metis mollar deb yozsangiz mana shunaqangi shives bilan simental aralashtirilgan meni o'zimni videoyim chiqadi ana shu videoni ko'rsangiz ham xulosa qilib olishingiz mumkin bo'ladi hozir navbatda yana boshqalari bor hozir ularni ko'rsatib o'tamiz mana shu mollar ham tanasiga sal suv yugurgandan keyin oppoq bo'lib chiroyli bo'lib qoladi borkura manlari qarang manau soyda yurganda yurishdi mana bular xuddi haligi dalalarni o'zlarini tog'larida suvlarda yuradiku shunaqa ana shunday mazza qilishyapti fermerlar <laughs> olsa bo'ladi dalalarga qo'yib borib keyin bularni orqasi <laughs> tekis bo'ladi endi to'g'ri suti ko'p bermasligi mumkin lekin nima desa bolani tez beradi yog'liq <laughs> nioyat yo'q yog'liqqa yog'lig'li kam beradi yog'liq bo'ladi bolani yaxshi boqadi i bolani yaxshi boqadi asosan buni fermani shakllantirib ko'paytiraman deganlar uchun yana ozgina ikki litr sut xonadon uchun menimcha yetarli ular <laughs> keyin yuvosh bo'ladi nihoyat yuvosh juda yabirigaligi bo'lmaydi mo'lga o'rganadi <laughs> juda tez ana yni endi hozir mana mol qiib olib misol uchun uyimga ikki litr uch litr sut bo'lib tursin qolganini bolasi emib o'ziga o'zi bo'lsin deganlar uchun ayni muddao mana xudo xohlasa bir ikki oydan keyin unda katta kattalar ochsangiz ж yaqinda qochib yuboradi abunaqalari ha, hmm. endi ikki uch уже o'sib boshqa bo'lib rosa o'sadigan paytiga keldi hozir narigi yigirma bittalikni ham bitta ko'ringlar orqalarini qarang kelishganini tekizda haligi novvosga ha, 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 ha. o'xshab qo'pol qilib aytganda biikot deyiladida shanaqa emasda mana qarang nday tekizligi borda shuning uchun ham mana mana manbui qarang tei oqa tekizligi bor ana shuni hisobi uchun mana sizlarga ushbu mollarni tavsiya etyapmiz bo'lmasa narilarni ko'raylik ko'ramiz ko'ramiz ketdik bu xunojinlarimiz bu yerda ham ancha kattagina ne kattagina ekan suyakli suyak o'zi bo'lib ham qirg'iziston buqalarini bilasizlar ancha suyakli tez et oladi va mazza qilib mana boqqanlar o'zi biladi endi sizlarga xohlasangiz boqishga lekin u uolda buni boqma qilib boqishga to'g'risida mana buni qaranglar kiyikka o'xshaydi jonivorlar bay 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 bulardan endi chiroyli qilib boqib chiroyli novoz zotiga semental limuzin yoki mana shunaqangi aviko sharule ana shunaqangi zotga qo'yib turib mol qilib osangiz o'zingizga kelajakda xudo xohlasa menimcha qimmat emas bemalol mana kelib ustida aytilgan narxdan o'tib berasiz aashir aka albatta albatta aytilgan narxdan o'tib beradilar mana shu shuni olib borib turib kuzgacha boqsangiz ishtaha zo'r tana zo'r suyak zo'r chunki yoshligidan shu şu... tog'larda yurib giyohlarni yeb onasini mazza qilib yemganda ularda odat shundayki ertalabda shu bu toqqa onasi butoqqa bolasi chiqib ketadi kechga shunaqa qeytib keladi sog'ishadi bo'ldi bola ertalabgacha tagida yotadi bolani juda zo'r beradi bolani bular bolani tez beradi tanani zo'r bola suti ham misol uchun yog'lilik darajasi va yuvoshligi juda ham zo'r shung uchun bu yerda nechi puldan necha pulgacha rashed aka bu yerda xuddi shu narx birx o'sha narx a ha narxlari o'sha narxda mana shu ham juda zo'rbo'bor mana shu tanlanmaganmi bu yo'q tanlanmagan tanlanmagan ha? yo'q hali hech kim tanlagani yo'q hali ulgurgan mana shuam zo'r mol bo'ladi buni qaranglar mana yelinni oldi oq bag'irlari oq tushyapti quloq tumshuq oppoq ho'p buni ichida yana mana buni ham chiroyli mol bo'ladi hozir ozg'in turibdi ertaga mana qishgi to'nini yechgandan keyin tulab undan keyin ko'rasizlar agar mana miyosani qilib qo'ysangiz bu molingizni suyaklari uzilib ishtahalari yonganday bo'lib ketadi mana shunaqa akalar aloqaga chiqaa